Men o'zim guvohman. Bir odam Jigulisini 8 ta pachiniga almashtirgan ekan. Yurganda 80 dan o'tganda o'ngda ovoz chiqar ekan. Bir usta 8 ta pachiniga almashtiribdi. Yana bir ustaga borganda shunda qarasa tomida bagaji bor ekan. Haligi trubasi 80 km tezlikka chiqqanda haligi 3 singari o'ngda ovoz chiqarar ekan. Haligi usta qarabdi-da, bagajni ochib qo'yib yurib keling-chi debdi. Yurib qaytib ketdi-da, "Voy" debdi, ketibdi nari ustaning oldiga. Shuning uchun ukalar ustalardan shikoyat eshitamizda shogirdlar haqida. Biz 2 yil, 3 yil ishimizni ustasi bo'lganimizcha usta o'zi duo bermaguncha ketish haqida gapirmas edik. Hozirgilar qo'liga kulush ushashni o'rganib, shpatil ushashni o'rganib qolsanglar bo'ldi, chiqib ustachilik qilyapti deydi. Shunaliga to usta o'zi duo bermaguncha ketish haqida ukalar gapirmanglar. Siz cholasiz, usta o'zi javob beradi. Qolganini endi shu o'zingizning ishing mobaynida o'rganasan deb turib chiqaradi. To'g'ri aytyapman ustalar?